birodarimiz Muhammadxon degan birodarimiz ajoyib ma'lumotlarni tashabdi. Bu ma'lumotlar Fathul Boriydan. To asr o'qib kelgunlaricha sizlarga buni o'qib bersam. Fathul Boriydan. Xo'p. Bu nimaga aloqador? Birodarlar, kunlar borgan sari imtihoni ko'payib boradi. Kunning afzaliyati eng yaxshi asr Nabiy sallallohu alayhi vasallamning asrlari. Xoyrul qurun qorni deganlar payg'ambar alayhisalom. Eng yaxshi asr mening asrim, mening davrim. Summalladina yalunahum, summalladina yalunahum deganlar. Undan keyingisi deganlar. Buni 3 ta asr deyiladi. 3 asr. Eng kuchli gap shu. 3 asr. Sahobalar davri, tobiyinlar davri, tabaa tobiyinlar davri. Sahoba deb kim aytiladi? Payg'ambar alayhissalotu vasallamni ko'rgan, iymon keltirgan, suhbatlashgan odamga aytiladi. Sahoba. Mana shu zotlardan eng oxirgisi dunyodan o'tsa, eng yaxshi asr tugadi degani. Undan keyin sahobalarni ko'rgan, iymon keltirgan, ular bilan suhbatlashgan tobiyinlarga aytiladi. Sahobalarni ko'rgan, suhbatlashgan, iymon keltirgan eng oxirgi odam dunyodan o'tsa, tobiyinlar davri tugaydi. Keyin tabaa tobiyinlar davri boshlanadi. Tabaa tobiyin tobiyinlarni ko'rgan odamlar. Sahobani ko'rganni ko'rgan. O'zi sahobani ko'rmagan, sahobani ko'rganni ko'rgan. Ulardan eng oxirgi dunyodan o'tgan zahoti tabaa tobiyinlar davri tugaydi. 3-chi asr tugadi degani. Eng afzal asr 3-ta asr. Undan keyin bu Xoyrul Qurunga kirmaydi. Shuning uchun qarasangiz, hamma ixtiloflar, ya'ni kelishmovchiliklarga barham berilgan, usul ishlab chiqilgan davr shu davrga to'g'ri keladi. Va islom ummatini to qiyomatga qadar to'g'ri yo'lda yurishligini ta'minlaydigan davr shu davrga to'g'ri keladi. Payg'ambar alayhissalom borliklarida sahobalar uzoqdan so'rashdi. Sahobalar borliklarida tobiyinlar ulardan so'radi. Tobiyinlar borliklarida tabaa tobiyinlar ulardan so'radida kitob qilishdi. Asar yozishdi, keyingi avlodni yetishtirishdi. Bu karvon qiyomatga qadar o'zgarmay dinini muhofazasi uchun xizmat qilib borishlikka kifoya qildi. Ana shu davrlar to'g'risida Fathul Boriyda ajoyib bir hodisani keltirganlar. Borgan sari kunlar, borgan sari fazilati, afzaliyati kamayib boradi. Bu haqida Fathul Boriydan chiroyli bir rivoyatlarni o'qib beraman. 7068-chi hadis. Haddasana Muhammad ibn Yusuf, haddasana Sufyan an Zubayr ibn Adi, qol أتينا عنس بن مالك رضي الله عنه فشكرنا إليه ما نلقي بيوكي ما نلقى من الحجاج فقال اسبروا فإنه لا يأتي عليكم زمان إلا الذي بعده شر منه حتى تلقوا ربكم سمعته من نبيكم صلى الله عليه وآله وسلم محمد بن يوسف بزي حديث ايتي برده فتخل بارين ايجا سكرتر يبتلر Unga Sufyon hadis aytib bergan ekan. Sufyon Zubayr ibn Adiydan rivoyat qilgan ekan. Zubayr ibn Adi bu tobiyinlardan. Anas ibn Malikni ko'rgan. Anas ibn Malikni oldiga bordik. Anas ibn Malik sahoba radhiyallohu anhu. Anas ibn Malikni oldiga bordik va Hajjoj zolimning bizga qilayotgan ishlari to'g'risida unga shikoyat qildik. Hajjoj zolimni eshitgansizlar. Hajjoj ibn Yusuf as-Saqafi Toiflik bo'lgan, qo'mondon bo'lgan, Iroqni valisi bo'lgan, qo'li qonga botgan odam bo'lgan. 100 mingga yaqin odam o'ldirgan. 100 mingga yaqin odam o'ldirgan. Sahobalarni o'zidan 300 ga yaqinini qatl qilgan. Tobiyinlarni qirgan. Eng oxirgi qatl qilgan ulamosi kim? Sa'id ibn Jubayr radhiyallohu rahimahulloh ta'ala. Sa'id ibn Jubayr shunday inson bo'lganki, butun islom ummati uning ilmiga muhtoj bo'lgan. Olim insonni qatl qilgan. Sa'd ibn Jubayr vafot etayotganlarda aytganlar: "Iloyo, mendan keyin hech kimga kuching yetmay qolsin" deganlar. Va Hajjoj shu zotni o'ldirgandan keyin ming pushaymon qilib kechalari uxlolmay tintak bo'lib qolgan. Ko'zi ilinsa, Sa'd ibn Jubayr kelar ekanlarda bo'yniga yopishib turib, "Nimaga meni o'ldirding?" deb bo'g'ar ekanlar. Nafasi qisib uyg'onib ketar ekan.
shu bilan kasal bo'lib, shu bilan bemor bo'lib o'lgan Hajjoj. Shu darajada zolim bo'lgan. Zolimligi ismiga Musa, ya'ni sifat bo'lib qolgan. Hajjoj deilsa yoniga zolim deb aytiladi. Ana shu Hajjojdan Anas ibn Malikka kelib shikoyat qildik deyapti. Kim? Zubayr ibn Adi. Shunda Anas ibn Malik aytgan ekanlarki, sabr qilinglar. Sabr qilinglar. Chunki sizlarga qanday zamon kelsa, undan keyingisi undan yomon bo'ladi degan ekanlar. Hatto Robbingizga yo'liqqingizga qadar. Men buni payg'ambaringiz sallallohu alayhi va sallamdan eshitganman degan ekanlar. Mana Anas ibn Malik radhiyallohu anhu dan qilingan rivoyat kundan kunga battar degan o'zbek tilidagi maqol shu hadislardan olingan. Savol tug'iladi. Nimasi yomon bo'ladi? Ba'zilarni hayoliga ilmiy ma'noda, ilmiy nazar bilan qarasangiz, naqadar to'g'ri bu gap degan savol ham tug'iladi. Chunki Hajjoj zolimdan keyin oz fursatdan keyin Umar ibn Abdulaziz degan odil xalifa yashagan. U kishini davrida adolatga to'lgan, hamma yo'q, yaxshi bo'lgan, odamlarning hayoti yaxshi bo'lgan, zakot beraman deb zakot oladigan odam bo'lmagan, butun islom xalqini farovon hayotga olib chiqqan, adolat o'rnatgan. Desa, ulamolar keyin davomida buni bir qancha misolini keltirgan ekanlar. Zerikib qolmasanglar, shuni o'qib beraman sizlarga. Vaqat istashkala hazal itloq ma anna ba'd al-azmina takunu fi ash-sharr dun allati qablaha. ولو لم يكن في ذلك إلا زمن عمر بن عبد العزيز وهو بعد زمن الحجاج بيسير وقد اشتهر الخبر الذي كان في زمن عمر بن عبد العزيز بل لو قيل إن الشر إذ محل في زمانه لما كان بعيدا فضلا عن أن يكون شرا من الزمن الذي قبله وقد حمله الحسن البصري على الأكثر الأغلب فسئل عن وجود عمر بن عبد العزيز بعد الحجاج فقال لا بد للناس من تنفيس واجاب بعضهم ان المراد بالتفضيل تفضيل مجموع العصر على مجموع العصر فان عصر الحجاج كان فيه كثير من الصحابه في الاحياء وفي عصر عمر بن عبد العزيز انقرضوا والزمان الذي فيه الصحابه خير من الزمان الذي بعده لقول صلى الله عليه وسلم خير القرون قرني الحديث. Endi bu hadisdan insonning xayoliga bir ishkol keladi. Axir Hajjojdan keyin Umar ibn Abdulaziz bo'lgan-ku. Desa ba'zi ulamolar aytgan ekanki, bunda asrning jamoasiga qaraladi. Bu jamoadan bu jamoa afzal deyiladi yoki bu jamoadan bu jamoa afzaliyati mafdul pasroq deyiladi. O'shanga qaraydigan bo'lsak, Hajjojning davrida zamon o'laroq sahobalar bor edi. Umar ibn Abdulaziz davrlarida sahobalar yo'q. O'shan uchun bu davr keyingi davrdan ustun turadi degan ekan. Bu yerda sahobalar ya'ni misolini keltirib payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislari xoyrul qurun qorni degan hadislarni keltirib eng afzal asr mening asrim deganlari dalil qilib keltirilgan ekan. Imom Buxoriy va Muslimda hadis kelgan ekan. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytgan ekanlarki, ashabi amanatun li ummati. ما يعدون أخرجه مسلم أصحابي أمانة لأمتي فإذا ذهب أصحابي أتى أمتي ما يعدون أخرجه مسلم پیغمبر عليه الصلاة والسلام aytgan ekanlar ki sahobalarim ummatim uchun omonatdir agar ular ketsa keyin va'da qilingan ummat keladi Qur'oni Karimda va khalafa min ba'dihim khalfun ada'u as-salata va tabu ash-shahawat وَكَانَ يَلْقَوْنَ غَيَّ деген аят бар. Яъни бир уммат кеткандан кейин кейинги уммат намозни зоя қиладиган, омонатга вафодор бўлмайдиган бир қанча нарсалар яъни
yuzaga chiqadi degan oyat o'sha mayu adunga kiradi. Alloh va'da qilgan xalq keladiki, yaxshi odamlar ketsa o'rniga yomon odamlar keladi. O'shaning uchun yaxshilarni qadriga yetish kerak. Xo'p. Summa vajadtu an Abdullah bin Mas'ud at-tasrih bil murad wa huwa awla bil ittiba fa akhraja Yaqub ibn Shayba min tariq al-Harith ibn Husayra an Zayd ibn Wahb qala sami'tu Abdullah ibn Mas'ud yaqul la ya'ti 'alaykum yawmun illa wa huwa sharrun min al-yawm alladhi kana qablahu hatta taquma sa'atu lastu a'ni raqa'an min al-'aysh yusibuhu wa la ma la yufiduhu walakin la ya'ti 'alaykum yawmun illa wa huwa aqallu 'ilman min al-yawm alladhi mada qablahu fa idha dhahaba al-ulama istawa an-nas fala ya'muruna bil ma'ruf ولا ينهون عن المنكر فعند ذلك يخلقون ومن يخلقون so'ngra deydilar mana shu Anas ibn Malik radhiyallohu anhu ni rivoyatidagi mana shu hadisni tasrihini tasrih deganda sharhini asl ma'nosi nimadan iborat ekanligini Abdulloh ibn Mas'uddan qilingan rivoyatda ko'rdim deydilar u kishi aytadilarki sizlarga bir kun keladi undan keyingi kelgan kun undan yomon bo'ladi. Hatto qiyomat bugunga qadar. Bu bilan men sizlarga maishatning yaxshi bo'lishligi, boy yashashlikni, hayotingizni farovon bo'lishligini, foydali bo'lishligini aytmayapman. Bir zamonning maishati boyligi ko'p bo'lsa, o'sha eng yaxshi zamon deyilmaydi demoqchilar. Balki deyaptilar. Shunday kun keladiki, keyingi kun oldingisidan ko'ra ilmlilari kam bo'ladi. Ilmli, amalli ulamolar kamaygan sari kun yomonlashib boraveradi degan ma'noda degan ekanlar. Borib odamlar ichidan ulamolar ketadi, odamlar hammasi bir xil bo'lib qoladi. TikTok odamlari bo'lib qoladi, Reels odamlari bo'lib qoladi. Badiy ilmiy gapni gapirsangiz tushunmaydi. Xingir-xingir gapirsangiz uni olib ko'rib yuraveradi, saviya o'rtalashib qoladi. Fala ya'muruna bil ma'ruf, amr ma'ruf qilmaydi odamlar, munkardan qaytarmaydi. Mana shu paytda ular halokatga uchraydi degan ekanlar. Wa min tariqi Abi Ishaq an Abi al-Ahwas an Ibn Mas'ud ila qawlihi sharrun minhu. Qal فأصابتنا سنة حصب فقال ليس ذلك أعني إنما أعني ذهاب العلماء ومن طريق شعبي أن مسروق عنه قال لا يأتي عليكم زمان إلا وهو أشر مما كان قبله أما إني لا أعني أميرا خيرا من أمير ولا عاما خيرا من عام ولكن علماؤكم وفقهاؤكم يذهبون ثم لا تجدون منهم خلفا يجيئوا قوم يفتون برأيهم yana boshqa tariqasini aytibdilar yaxshi zamon topsangiz undan keyingi zamonlar yomonlashib boraveradi degani bu joyda yaxshi amir keyin undan keyin yomon amir keladi degani emas yaxshi odamlar undan keyin yomon odamlar keladi degani emas balki ulamolar ko'p bo'lgan davr yaxshi davr hisoblanadi. Undan keyingi davr ulamosi kamayib boradi. Ulamosi kamayib borgandan keyin odamlar ilmsizlarcha fatvo berishni boshlaydi. Bir qarasangiz, hadisda yo'q narsani gapirib turib odamlarga fatvo berishni boshlashadi. Ko'ryapsiz-ku. Turli xil narsalarni bir bizni ichimizdan, bizni hazrati shogirdiman deb yurgan bolalardan bittasi chiqib olib nima deyapti ekan? Islomiy psixogenetikaga islomiy psixogenetika faniga asos solishimiz kerak deyapti. Hazrat rahimahullohni shogirdiman degan bolalarning ichida bitta shunaqa deyapti. Nomini aytmayman hozircha, uni hozir taftishini qilyapmiz. Agar islohga kelib tavba qilib qolsa, to'xtatamiz uni. Bo'lmasa buni ommaga oshkor qilish kerak. Qayerda bor islomiy psixogenetika degan fanni tashkil qilish? Zarurat tug'ilib qoldi, buni qilishimiz kerak deydi.
Borgan sari ilimsizlar, borgan sari fahmi farosati pastlar ko'payib boradi. Ilmlilar dunyodan o'tib boradi degan ma'noga hamil qilingan ekan. Umumiy xulosada shu. Sizlar yashayotgan kun o'zidan keyingi kundan afzal bo'lib qoladi. Sizlar yashayotgan kundan keyingi kunlar yomon bo'lib boradi degan hadis demak. Nima ekan? Ulamolari kamayib ketadigan davr bo'ladi degan ekan. Shuning uchun ulamolarni qadriga yetish kerak birodarlar. Ahli ilmlarni qadriga yetish kerak. Ya'ni ahli sunna val jamoaning sog'lom tariqasini qadriga yetish kerak. Imom Ahmad rahimahulloh aytadilar, ahli sunnani qadriga yetinglar, ular oz bo'ladi. Ular kam bo'ladi, kamayib boradi borgan sari. Deganlarini eslatib qo'yay dedim. Gap ko'p ekan, shu yerda to'xtataman. Xo'p, savol-javoblarga o'tamiz.